Nodirbek Ishchanov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Payg'ambarimizni tushda ko'rish haqida ham ma'lumot bering, iltimos, rahmat oldindan debdilar. Tush masalasi 3 xil bo'ladi. Bitta tush bor, u hech narsa emas. Inson o'zi o'ylab yotgan narsasini ko'rishi mumkin. Yana bir xil tush bor, u shaytondan bo'ladi. Ya'ni u shaytonning vasvasidan, tahoratsiz yotganlikdan, yomon narsalarni fikrlab, zikrsiz bo'lganidan shayton vasvasi oqibatda ko'rishi mumkin. Yana bittasi bor, uni ru'yoyi sodiqa deyiladi. Sodiq tush. Sodiq tushlarning shartlari bor. Tahorat bilan yotsangiz, inshaalloh va hali bomdod kirmasidan tongga yaqin ko'rsangiz va ko'rgan tushingiz ravshan bo'lsa, o'rningizdan turganingizda xuddi bir narsani hozir ko'rib turgandek bo'lsangiz, bu tush inshaalloh sodiqa ro'yolardan hisoblanadi va qalbingiz ravshan bo'ladi, xursand bo'lib turasiz. Bu tushlarga ko'p misollar bo'lishi mumkin. Shulardan bittasi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ko'rish yoki boshqa payg'ambarlarni ko'rish. Iso alayhissalomni ko'rishi mumkin, Musa alayhissalomni ko'rishi mumkin, Ibrohim alayhissalotu va salomlarni ko'rishi mumkin. Bular mumkin. Lekin bu tush insonga qandaydir alohida fazilat kasb qilmaydi. Payg'ambar alayhissalotu va salomni tushimda ko'rdim, men endi boshqacharoq odam bo'ldim deyilmaydi. Buni hech kimga aytilmaydi. Ko'rsangiz, ko'rishingiz mumkin. Yaxshi, alhamdulillah. Yaxshi xushxabar. Ibodatlaringiz qabul bo'layotganiga dalolatdir. Sof qalbingiz sof bo'lganiga shunaqa vaziyat bo'lgandir. Yoki qanaqadir bashorat bordir sizga. Demak, hech kimga aytilmaydi. Chunki bizda tush bir hukmni ijro qilmaydi. Tush ko'rdim, tushimda shunaqa bo'ldi deb tushga qarab reja tuzilmaydi. Tush tush u. Bo'ldi, ko'rdingiz, bo'ldi, yaxshi. Yaxshilik ko'rgan bo'lsangiz, yaxshi, yomonlik ko'rgan bo'lsangiz, Allohumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu deysiz, chap tomonga qarab 3 marta tuplab qo'yasiz. Allohim, ko'rgan tushimning yomonligidan sening panohingni so'rayman deysiz, bo'ldi. Hech kimga gapirmaysiz. Yaxshi tush ham shu, turasiz, hali bomdodga bor, tahoratni qilasiz, 2 rakat namoz o'qiysiz, Allohdan so'raysiz. Parvardigora, ko'rgan tushimni yaxshiliklarini menga tezlatgin. Bu tushimdan seni yaxshiliklaringni so'rayman deysiz va kimgadir sadaqa qilib yuborasiz kunduzi bo'ladi. Yana ba'zilar aytadi, mana payg'ambar alayhissalomning o'zlaridan rivoyat bor. Tushda kim meni ko'rsa, u meni ko'ribdi. Shayton mening suratimga kira olmaydi deganlar. Shaytonni ko'rgan bo'lmaydi. Endi shuni ta'riflashgan. Qaysi suratni ko'rsa, payg'ambar alayhissalotu vasallamni ko'rgan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning suratlari bizgacha yetib kelmagan. Lekin biz taniymiz Rasulullohni. Siyratlaridan taniymiz, shamoyillaridan taniymiz. Sochlari qanaqa bo'lgan, yuzlari qanaqa bo'lgan, ko'zlari qanaqa bo'lgan, bo'ylari qanaqa bo'lgan, ranglari qanday bo'lgan, hammasi shamoyilda turibdi. Ulamolar shamoyilga alohida e'tibor qaratib, kitoblar, tasnif, hadislar to'plamlar qilishgan. Imom Termiziyning Shamoili Muhammadiya, Muhammadiy shamoyil ko'rinish deb hadislar to'plaganlar. Bundan bilamiz biz. O'sha surat, hadis shariflarda kelgan suratni ko'rsangiz, aniq Rasulullohni ko'ribsiz. Ba'zilar aytadi, tushimda oppoq soqollik, oppoq kiyimda payg'ambar alayhissalomni ko'rdim deydi. Oppoq soqollik odamni ko'rgan bo'lsangiz, u Rasululloh emas. Agar u payg'ambarman deyotgan bo'lsa, boshqa payg'ambar bo'lishlari mumkin. Chunki payg'ambar alayhissalomning soch soqollari oppoq bo'lmagan. Oppoq bo'lmaganligi uchun tushda Rasulullohni oppoq soqolda ko'rsangiz, u kishi Rasululloh emas. Men bitta misolni aytayapman. Va bu, ya'ni yuqorida aytganimdek, tush insonni o'sha payg'ambar alayhissalomni ko'rdim degan gapi unga fazilat, boshqa odamlardan qandaydir ustunlik bermaydi. Uni bekitasiz, hech kimga aytmaysiz, inshaalloh Allohdan yaxshilik umid qilasiz, yaxshi bo'ladi. وانتشت روحي